Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlarga eng zo'r sifatli Euro remontda qilingan zo'r uyimizni ko'rsatmoqchiman. Faqat videoni o'tkazib yubormasdan yaxshilab ko'ring. Qani ketdik. O'rtoqlar, uyni tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsa, juda ham chiroyli qilib ishlangan. Amerikaning egzak minoralarini ko'rganmisizlar? Xuddi o'shanga o'xshash qilib qurilgan ikkita minorali kottejimiz. Demak, ichlari ham juda ham chiroyli. Ana endi ichkarini ko'ramiz. Ketdik. Binomizning ikki qismiga keladigan bo'lsak, o'ng tomonimizda yotoqxona, chap tomonimizda esa bolalar xonasi mavjud. Mana bu xonamiz o'rtoqlar mehmonxona bo'ladi, lekin hali eshigi qo'yilmagan, odilka ishlari ham qilinmagan. Sababi siz o'zingizning didingizga moslab bu xonani bezatishingiz mumkin. Derazani ochishimiz bilan toza havoga duch kelasizlar, sog'liq uchun ham juda ham foydalida. Kirib kelishimizdan keyin to'g'rimizda o'rtoqlar sanuzi joylashgan. Sanuzi ham juda ham ajoyib. Sanuzimiz 2.5-3 shaklda ishlangan bo'lib, ichi juda ham qulay. Mana bu qulay xonamizni ko'rsatib, o'zingizlarga moslab xohlasangiz, ko'p bo'lmasa, o'tiradigan joy qilib olsangiz bo'ladi. Ana shu xonamizda hovliga chiqib ketish uchun eshik qurilgan. Keling, hovlini ham bir ko'rib chiqamiz. Ketdik. O'rtoqlar, hovlimiz ham juda ham chiroyli qilib qurilgan. Ayniqsa gullarni ekib tashlasangizlar, juda ham chiroyli bo'ladi. O'rtoqlar, bu uyimizning yana bitta qulaylik tarafi, uyimizning tomi mansardga moslab qurilgan. Tomni ham xona qilib ta'mirlasanglar bo'ladi. O'rtoqlar, darvoza xonamizga keladigan bo'lsa, ikkita mashina sig'adi deyishdi, lekin shostri akalarimiz to'rtta mashinani ham sig'dirishlari mumkin. Darvoza xonamizning to'g'risidagi mana bu joyni o'rtoqlar, xohlasanglar bolalar maydonchasi, xohlasanglar to'ri qo'yib ta'mirlashinglar mumkin. Bemalol kelaverasizlar. Akalar, uyimiz haqida yana ham to'liqroq ma'lumot kerak bo'lsa, aytib o'tamiz. Uyimizning manzili Shahrisabz tumani, Shakarteri mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli Cho'kan qishlog'ining Archa ko'chasida joylashgan. Ey, lokatsiya vapshi zo'r, qulay, bemalol kelib topishingiz ham juda ham oson bo'ladi. O'rtoqlar, uyimizni joylashuvi ham juda ham qulay. To'g'rimizda maktab joylashgan. Yana u yerdan sal yursak, magazin joylashgan. Bemalol narsalarni xarid qilib, bolajonlarimiz maktabga joylashtirib, bemalol yashasak bo'ladi. O'rtoqlar, uyning egasi ham juda ham ko'ngli bo'sh odam ekan-da, bor-ku. Kelinglar, ularni taklif qilib, batafsil ma'lumot bilib olamiz. Assalomu alaykum aka. Uyimizning xonalari nechiga necha, razmerlari haqida ma'lumot bersangiz. Uyimiz asli 90 kvadratli uy, to'rt xona va podval qismlardan iborat. Uyimizda arma karkasni qilib, fundamentli qilib, juda mustahkam va qishda energiya tejamkor, yozda salqin qilib ishlangan uyimiz. High-tech stilda qurilgan, Yevropa standartlariga javob beradi. Aka, siz bo'lib to'lashga ham rozi bo'lgan ekansiz, shu gap rostmi? Va bo'lib to'lashga ham qilib beramiz. Bosh to'lovi? Bosh to'lovi 15-20 ming atrofida bo'ladi, qolgani 3 yilda qilib berish evaziga. Mana shu ushbu uylarimizni sizlar uchun bemalol qilib beraman. Qaraylar o'rtoqlar, hozir bizlarni ko'rib turib, pulim yetmas ekan deb o'tirgan akalar bor-ku. Bemalol 20 ming dollar, shunaqami? Bitta jentrani pulini olgan yutadi, mashina olgan yutmaydi hozirda. O'rtoqlar, hozir hamma ko'chmas mulk qilib tashlayapti. Mashina, poshina qilmasdan mana shu uyni olsanglar yutasizlar. Men sizlarga maslahat beraman. To'g'rimi aka? To'ppa-to'g'ri. O'rtoqlar, yana ham batafsil ma'lumotni olmoqchi bo'lsanglar, pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. Aynan shu akani o'zlari ko'taradilar va sizlarga batafsil ma'lumot beradilar. O'rtoqlar, u yoqqan bo'lsa like bosib, ana millioner o'rtog'ingiz bor-ku, o'shanga jo'natib qo'yasiz. Qadrlisi. U ham bilsin, mana shunaqa zo'r uy ham, ya'ni arzon narxdagi uy borligini va omon bo'lasizlar.